Musulmon kishini o'zini otasini ustidagi haqlardan bittasi chiroyli ism qo'yishlik. Chiroyli ism qo'yishlik kerak, toki ulg'ayganda shu ismini aytib chaqirishganda xijolat bo'lmasin. Qiyomat kunida mana shu ismi bilan chaqiriladi. Shuning uchun ism chiroyli bo'lishligi kerak. Endi shunday bir holatlarda ham kuzatib qolamiz. Kimlargadir taqlid qiladi bu odamlar. Qaysidir bir odamlarni havas qiladida, umuman islomga, dinga to'g'ri kelmaydigan ismlarni ham qo'yib qo'yishadi. Siz bilan biz musulmon ekanmiz, ummati Muhammadlikni da'vosida ekanmiz. Shu ism qo'yishlikda ham shariatning ko'rsatmasiga quloq tutishimiz kerak. Har kim xohlagan atini qo'yishi yo'q. Alhamdulillah, hozir bir oxirgi bir 10 yilda bu yoqda odamlar albatta ism qo'yishlikda bir maslahat so'rayapti kelib. Qanday ism qo'ysam bo'ladi? Avval qo'yaverardi to'g'ri kelgan narsani. O'ylamadi, o'ylanmasdi odamlar. Falonchiga o'xshasa deb tappat atini qo'yib qo'yardi. Uni atida ma'no bormi yo'qmi farqi yo'q. Bilaylikki, bu farzandlarga qo'yiladigan ismning ichida mustahab bo'lgan ama ismlar bor, makruh bo'lgan ismlar bor, harom bo'lgan ismlar bor. Bilamizmi shu narsalarni? Bir farzand dunyoga kelmasdan turib unga ism tanlashlik mumkin. O'g'il bo'lsa bunday qo'yamiz, qiz bo'lsa bunday qo'yamiz. Chunki Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Ya Zakariya, inna nubashshiruka bi g'ulamin ismuhu Yahya." Zakariya alayhissalomga hali o'g'il farzand o'g'li tug'ilmasdan turib Alloh aytadi: "Ey Zakariya, biz senga bir farzand xushxabarini berurmizki, uning ismi Yahyodir." Uning ismi Yahyo. Yahyo ismini Alloh taolo o'zi qo'ygan. Demak, mana shundan ma'lum bo'ladiki, hali tug'ilmagan bolaga at tanlashlik mumkin. Ibrohim alayhissalomning ayoliga Alloh taolo bashorat qilib, "Fabashsharnaha bi Ishaq va min varo'i Ishaqa Yaqub." Shunda biz farishtalarimiz vositasida u ayolga, Ibrohim alayhissalomning ayoli Soraga Ishoq ismli o'g'il ko'rish haqida va Ishoqdan keyin Yaqub ismli nabira ko'rish haqida xabar berdik. Demak, tug'ilmay turib shu ismni tanlab qo'yishlik mumkin ekan. Endi mustahab ismlar, qaysi ismlar chiroyli hisoblanadi? Payg'ambarimiz sahih hadisda, Imom Muslimning sahihlarida keltirgan hadisda aytadilar: "Xoyrul asma'i Abdullohi va Abdurrahman." Ismlarning yaxshisi Abdulloh va Abdurrahman. Bu mutlaq afzal ismlar. Chunki payg'ambarimiz xoslab aytadi mana shu ikkita ismni. Va umuman Alloh taoloning ismiga bog'langan Abdu bilan boshlanadigan ismlar ham mana shu chiroyli ismlardan hisoblanadi. Abdul Bori, Abdul Qodir, Abdul Malik, Abdurrahim. Allohning ismiga bog'lanadigan Abdu bilan boshlanadigan ismlar. Yana bir hadisda inna xoyral asma'i ma ubbida va hummida. Albatta ismlarning yaxshilari Abdu bilan boshlanadigan va hamd bilan aytilinadigan. Ya'ni o'ziga so'zni hamd Abdullah tushunarli. Endi uchta hamd ati bor: Ahmad, Muhammad, Mahmud. Bu uchala ismning o'ziga hamd kalimasidan kelib chiqadi va uchalasi ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ismlari. Yana mustahab bo'lgan chiroyli ismlardan tarixda iymon bilan, solih amallari bilan tanilgan kishilar, sahobalar. Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali, Zubayr, Xolid va boshqa ulug' sahobalarning ismlari. Bu ham chiroyli sanaladigan ismlardir. Yana mustahab bo'lgan ismlardan Nabiy sollallohu alayhi vasallamning ahli baytining a'zolarining ismlari, oilasining a'zolarining ismlari. Chunki mana shu insonlarni yaxshi ko'rganligimizdan qo'yamiz ismlarini. Yana mustahab bo'lgan chiroyli ismlardan bu anbiyolarning atlari. Ibrohim, Ismoil, Zakariya, Solih, Yahyo va boshqalar. Odamlarga hayronsan. Ism qo'yayotganda ma'nosi bilan ishi yo'q. Faqat shu ismni aytganda quloqqa jaranglab jozibador bo'lib eshitsa va boshqa birovda bo'lmasa. Domla hech kimda yo'q, at bering deb keladi. Nima deysan? Nima deysan? Maqsad nima desa, shu ajralib tursin. Hech kimda bo'lmasin bunaqa. Masalan, Shohsanam deb qo'yadi. Gulsanam deydi, Maftuna deydi, Setora deydi. Shu atni qo'yayotganlar shu ismlarning ma'nosini tushunarmikin? Yo faqat shu jaranglab chiqsa bo'ldimikin? Musulmon odam bo'ladigan bo'lsa o'ylanishlik kerak, bu ismning orqasida nima bor? Bu so'z, bu ism nimani anglatadi? Shuning uchun ism qo'yayotganda o'ylabroq qo'yaylik, chunki biz musulmonmiz. Endi harom bo'lgan ismlar ham bor. Mumkin bo'lmagan ismlar ham bor. Qola Nabiy sallallohu alayhi vasallam: "Inna ahna ism indallohi subhanahu va ta'ala rajulun tusamma bi shahanshah, ay malikil amlak." Alloh taolo nazdida eng yomon ism bir kishini shahanshoh deb nomlanishi. Shahanshoh degani podshohlar podshohi degani. Bu mumkin emas, bu harom bo'lgani. Xuddi shunga o'xshagandek, kofirlarning ismini qo'yishligi ham musulmon odamga mumkin emas. Biror sportchini havas qilib o'shani otini qo'yib qo'ygan. Yoki qavarda bir serialda biror atni eshitib chiroyli o'tirib qolgan qulog'iga shart qo'yib qo'ygan. Bu otalar, sizlarni chiroyli ism qo'yishinglar farzandinglarni sizlar ustinglardagi haqqi, sizlar xohlaganinglarni qila olmaysizlar. Agar musulmon bo'lsanglar. Shariatga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? So'raymiz, keyin bu ismni qo'yamiz. Makruh ismlardan qaysilar desa, shu ismi bilan masxara bo'lishlikka sabab bo'ladi. Shu ismini aytib turib odamlar ustidan kuladi. Mana shu ism makruh hisoblanadi. Farzandlarga chiroyli ism qo'yishlik kerak, chunki qiyomatda mana shu ismi bilan chaqiriladi ular.